Ko'pchilik qizlar yigitlarning e'tiborini o'ziga qanday qaratish va ularni siz haqingizda o'ylashga nimalar majbur qilishi mumkinligini va yigitlarga aslida nima muhimligini bilishga qiziqishadi. Umuman olganda, u siz haqingizda tinmay o'ylashi uchun uni xayolini o'g'irlashning o'zi kifoya. Ammo uning e'tibori faqat sizda bo'lishi uchun nima qilish kerakligini barcha qizlar ham bilmaydilar. Bugungi sonda siz yigitlarning e'tiborini qozonish, uni siz haqingizda o'ylashi va siz uchun harakat qilishi uchun eng yaxshi tavsiyalarga ega bo'lasiz. Biroq, eng muhimi, videoni oxirigacha ko'rishingiz va tavsiyalarni samarali natijasini ko'rish uchun siz ularni albatta amalda qo'llashingiz zarur. Barchamizga ma'lumki, yigitlar qizlar bilan tanishuvga qadar ularning aynan tashqi go'zalligiga baho berishadi. Buning uchun sizga qiziq bo'lgan, yigitlar tashrif buyuradigan va go'zal qizlar kam bo'ladigan joylarni tanlang. Ikkinchidan, kitob mutolaa qiling va dunyoqarashingizni rivojlantirib boring. Qizlarning chiroyi albatta katta ahamiyatga ega. Ammo ko'pincha yigitlar go'zal qizlar bilan tanishayotganda ular bilan nima haqida suhbatlashishni bilmaydilar. Bunday tanishuvlar uzoqqa cho'zilmaydi. Shuning uchun go'zal qiz bo'lishga urinishdan tashqari o'zingizni rivojlantiring hamda foydali va aqlli adabiyotlarni o'qing. E'tiborni o'zingizga qaratish va yigitni faqat siz haqingizda o'ylashi uchun to'g'ri va chiroyli yurishni o'rganishingiz kerak. Aynan qizlar va ayollarning yurishiga yigitlar va erkaklar e'tibor berishadi. Chiroyli yurishni mashq qiling. Agar o'zingizni ijobiy xususiyatlaringizni namoyon qilishni imkoniyati tug'ilsa, bundan foydalanishga harakat qiling. Shu orqali siz ko'plab yigitlarning e'tiborini o'zingizga tortishingiz va ular bilan tanishishingiz mumkin. Buning uchun o'zingizga qiziqarli bo'lgan joylarga tashrif buyurishingiz kerak. Ko'pchilik qizlar yigitlarning e'tiborini qozonish uchun ko'plab xato qiladilar va o'zlarini asl ko'rinishlarini namoyish qilmaydilar. Bu masalada omadi chopgan qizlarga taqlid qilish kerak emas. O'zingizni saqlab qoling va boshqa qizlardan qaysidir xususiyatingiz bilan ajralib turing. Shunda siz nafaqat yigitlarning e'tiborini tortasiz, balki o'zingizni yanada baxtliroq his qila boshlaysiz. Agar sizga biron yigit yoqib qolganini his qilsangiz, u holda avvaliga uni ko'zlaringiz bilan e'tiborini tortishga harakat qiling. O'zingizni unga qiziqayotgandek ko'rsating. Shu bilan birgalikda uning yoniga birinchi bo'lib borish uchun kamtarlik qilayotganingizni ham namoyish qiling. Agar siz unga yoqqan bo'lsangiz, u chindan ham o'zi yoningizga keladi. Shunda siz u bilan yoqimli va muloyim suhbatlashing. Ammo shuni unutmangki, sizni boshqalar yaxshi ko'rishi uchun o'zingizni yaxshi ko'rishingiz, o'zingizga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lishingiz juda muhim. Shunda har qanday yigit sizga qiziqadi va yoqtirib qoladi. Buning uchun boringizdan minnatdor bo'ling va o'zingizga nima uchun yaxshi ko'rib, hurmat qilishingizni o'zingizga tez-tez takrorlab turing. Hayotida muammolari bor qizlar shunchaki o'zlarini yetarlicha yaxshi ko'rmaydilar. Ammo xudbinlik bilan o'zini yaxshi ko'rishni adashtirib yubormang. U holda siz hech qachon o'zingizga mos munosabatlarga ega bo'lmaysiz va muntazam yigitlarni tanlayverasiz. Atrofingizga qarang, jilmayotgan va jiddiy insonlarga diqqat bilan e'tibor bering. Ularning qaysi biri ko'proq e'tibor tortyapti? Albatta, samimiy va kamtargina jilmayadigan qizlar, o'zlari go'zal bo'lsa ham, xomush qizlardan ko'ra ko'proq e'tibor tortadilar. Tabassum qilish uchun mingta sabab toping va biror maqsadsiz shunchaki jilmayishga harakat qiling. Atrofingizdagilarga samimiy tabassumingizni tortiq qiling. Shunda siz baxtli va quvnoq insonlarni o'zingizga tortasiz. Ko'pincha yigitlarning e'tiborini o'zlariga qaratishni istaydilar, ammo o'zlari buni bilmaydilar. Unutmang, yigitlar rad javobidan qo'rqadilar. Shuning uchun sizga qiziq emasligini sezsalar, yoningizga ham kelmaydilar. O'z qiziqishlaringizni yashirmang, ammo me'yoridan ham oshib ketmang. Yigitga sezishi uchun sizni rad etmaydigan ko'rinishda o'z qiziqishlaringizni bildiring. Nimanidir o'rganish yoki yigitni e'tiborini o'zingizga qaratish uchun sizni ko'plab xato qilishingizga va tajriba qilishingizga to'g'ri keladi. Muhimi buni xudbinlikka aylantirib yubormang. Vaqtingizni behuda o'tkazmang. Sizni baxtli qiladigan yigitni toping va birgalikda ajoyib umr kechiring. Video yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va like bosishni unutmang.